Assalomu alaykum, hurmatli o'quvchilar. Mana bugun sizlarga va'da bergan darsimni o'tib bermoqchiman. Alhamdulillah, Allohga ming marta shukrlar bo'lsin. Bugungi darsimizda sizlar bilan o'tadigan vaqtga ham yetib keldik va bugungi darsimizda sizlarga juda foydali bo'lgan keyinchalik IELTS olishingizda ham, multi level olishingizda ham Multi level yoki IELTS'ni olib yana bir marta olishingizga ham yordam beradigan bitta ajoyib darsni hozir sizlar bilan o'tamiz. Bugungi darsimiz mavzui Writing Task 2 Essay Skeleton. Ya'ni IELTS writingda multi levelda Task 2 essay turining umumiy skeletini sizlar bilan bugun o'rganib chiqamiz. Inshaalloh deymiz albatta. Qani bu skeletni agar o'rgansangiz va bu skeletni amalda qo'llab yaxshilab bir nechta esseylarni 7 plus 8 pluslik esseylarni analiz qilib olishni o'rganadigan bo'lsangiz, juda ham yaxshi natijani ko'rsatasiz va har qanday task to essey turini tez o'rgana olasiz. Odatda o'quvchilarimizda men aynan mana shu essay skeleton degan darsni birinchi navbatda task 2 ni essay turini o'rganishni boshlashdan oldin tushuntirib beraman-da, keyinchalik essay turlarini o'tadigan paytimda ana egridislarim, problem solutionmi, qaysi essay turi bo'lishidan qat'iy nazar o'tishni boshlaganimdan keyin, hurmatli o'quvchilar, albatta bitta holat bo'ladi. Men 15 daqiqa davomida essayni umuman olganda tushuntiraman va keyin praktis qilamiz. Odatda task 2 essayini tushuntirishga qancha vaqtimiz ketadi? Bitta shu narsani shuni eslab olinglar. Juda ham ko'p vaqtimiz ketadi, shundaymi? Shuni hisoblagan holda, hurmatli o'quvchilar, men sizlarga obязательно aytib olaman. Bu esseyni, agar bu bugungi darsni o'rganadigan bo'lsangiz, writing task 2 ni yaxshilab o'rganib oladigan bo'lsangiz, inshaalloh skeletini sizlar har qanday task 2 essey turlarini chotki o'rganib olish imkoningiz bo'ladi. Demak, ketdik. Avvalo sizlarga birinchi va eng asosiy savolni bermoqchiman, hurmatli o'quvchilar. Writing task 2 da nechta kategoriya mavjud? Davay izohlarda yozib qoldiramiz. Masalan, YouTube'da YouTube'da ko'rayotgan bo'lsalaringiz, YouTube'da bemalol chatda yozib qo'yinglar. Writing task 2 da nechta kategoriya bor? Biladiganlar qanaqa kategoriya borligini ham yozib o'ringlar. Uzoq kechirasiz hurmatli o'quvchilar, onam telefon qoldilar, onalar telefon qilsa o'chirish mumkin emaslar, hech qachon o'chirmanglar, qanday holatda bo'lishingizdan qat'iy nazar. Xo'p, yozdinglar, juda xursandman. Kechirasizlar, yana bir marta noqulaylik bo'lganligi uchun juda xursandman. Yozdinglar. 2ta, 5ta, 3ta, 4ta, ko'paytirib olibsizlar. Keling, hurmatli o'quvchilar, writing task'da nechta essay kategoriya borligini ko'rib chiqamiz. Writing task 2 da men shu paytgacha bir nechta ustozlarda o'rganib, 2ta essay kategoriyasini o'rganib olganman. Ya'ni o'zim uchun 2ta essay kategoriyasiga bo'lganman. Bular argumentative essays va opinion essays hisoblanadi. Argumentative essay nima? Opinion essay nima? Bu albatta IELTS writing task 2 mavzu turlariga bog'liq. Opinion essays o'z nomi bilan ma'lum turibdi. Menimcha ko'plar tushundi. Tushunmaganlar uchun qaytadan umumiy tushuncha beraman. Chunki opinionni tushuntirganimdan keyin argumentativni tushuntirishim osonroq bo'ladi. Bu yerda sizning bu anaqa essay turlarida, essay topiklarida sizning fikringiz so'raladi. Masalan, do you agree or disagree? Shu fikrga qo'shilasizmi, qo'shilmaysizmi deyapti. Yoki
is this positive or negative deydi. Mavzu beriladi, bu ijobiy mi, salbiy mi? Ya'ni essayni yozish to'laqonli sizning fikringizga, ya'ni sizning fikringizdan kelib chiqqan holda bo'ladi. Shundaymi? Xuddi shunday. Va outway essay bor, discussion on opinion essaylar bor. Bular ham hammasi opinion essayga kiradi. Masalan, outway essayning savoli qanday bo'ladi degan bo'lsangiz, do the advantages outweigh disadvantages deydi. Ya'ni ijobiy taraflari salbiy taraflaridan ko'proqmi deydi. Xuddi shunaqa shaklda, xuddi shunaqa sxemada, hurmatli o'quvchilar, keladi opinion essaylar. Ana endi sizlarga argumentative essayni tushuntiradigan bo'lsam, hurmatli o'quvchilar, bu shunaqa essay turlariki, bu yerda sizning fikringiz so'ralmaydi-da, essaydan tagidagi taskda berilgan savolga so'ralgan shaklda javob berishingiz kerak bo'ladi umumiy essayda. Ya'ni essayni yozish davomida pastda so'ralgan, essayning savollarida so'ralgan narsani yozishingiz kerak bo'ladi. Masalan, what are the problems, what are the solutions? Bu yerda sizning hech qanaqasiga fikringiz so'ramayapti. Ba'zi bir o'quvchilarning essaylarida ko'ramiz, task 2lada yozgan bo'lishadi. Problem solution essay berilgan bo'lsa, mock examlarda ko'ramiz ko'pincha from my point of view, I think, I believe deb yozishadi. Bilmadim, endi bu qanday examinerlar tomonidan qanday qabul qilinadi, lekin men o'quvchilarimga har doim o'rgatamanki, bunaqa yozmanglar, chunki sizlarning fikrlaringiz bu yerda so'ralmayapti. Bu yerda nima so'ralyapti? Shuni aytib bersak, agar savollar so'rayapti. Buning qanday muammolari bor va bunda qanday yechimlar berishimiz mumkin? Sizdan fikr emas. Ushbu holat yoki mavzuda berilgan holatdan kelib chiqqan holda qanday muammolar kelib chiqishi mumkin va bunga qanday yechimlar bersa bo'ladi, shu narsani ko'rsatsalaringiz yetarli deb aytaman, hurmatli o'quvchilar. Xo'sh, argumentative essayning ichida 4 ta asosiy essay turini men kirgizaman. Bular problems and solutions, causes and solutions, causes and effects, advantages, disadvantages, advantages and disadvantages. Bular argumentative essay hisoblanadi. Agree, disagree, positive, negative, outweigh essay, discuss and own opinion essaylari, bular opinion essaylar hisoblanadi. Yana bitta essay turi qolib ketdi deyishingiz mumkin. Bu double question yoki bular mixed deydi, farqi yo'q. Bular endi savolidan kelib chiqqan holda opinion ham bo'lishi mumkin, argumentative ham bo'lishi mumkin. Ili ikkalasi ham bo'lishi mumkin, chunki men yaqinda task 2 mavzu ko'rdim. Bu yerda ikkalasini ham so'ralgan, masalan, bodazdan masalan mavzu berilganda, mavzuda bitta muammoni aytgan, hozirgi kunda mana bunday holat bo'lyapti deganda, what are the reasons of this degan. Tushunyapsizlar, what are the reasons of this degan va pastda yana bitta savol berilgan. Is this positive or negative? Ko'proq shu narsani mixed deyapti. Buni double question esa ikkalasi bitta narsa. Deb aytsak bo'ladi, hurmatli o'quvchilar, ya'ni bu savoldan kelib chiqqan holda yo argumentative yo opinion bo'lishi mumkin, yoki bitta essayda ikkalasi ham bo'lishi mumkin. Va hurmatli o'quvchilar, hozir sizlar bilan o'tadigan task 2 essay skeletonni agar yaxshigina tushunadigan bo'lsak, hurmatli o'quvchilar, biz qanaqa essay turi bo'lishidan qat'iy nazar, umumiy skelet, ya'ni essayni ichida nimalar bo'lishi kerakligini bilib olamiz. Inshaalloh deymiz albatta. Hurmatli o'quvchilar, albatta, oldin bu ma'lumotga duch kelmagan bo'lsalaringiz, albatta yozib olinglar. Men har doim aytaman, ingliz tilidan eng ko'p ishlatadigan daftaringiz va ruchkangiz, bitta ko'k, bitta qora yoki bitta ko'k, bitta qizil, uzr, yoki bitta qora, bitta qizil ruchkangiz albatta tursin. Men yozib oling degan joylarni yozib oling. To'g'ri, screenshot qilasiz, lekin Telegramingizda deyman, telefoningizda, smartfoningizda nechta screenshot bor, o'rganaman, keyinroq yozib olaman deb olib qo'ygansiz screenshot, hech lekin yozib olmagansiz. Shuning uchun ham iltimos, yozib olinglar daftaringizga, zarar qilmaysizlar, sizlarga zararli narsani aytganimiz yo'q. Albatta, nimani yozib olamiz degan bo'lsangiz, task 2 essay kategoriyasi deb ikki tarafga ikkita stelga qilib, argumentative essays, opinion essays deb mana bu essay turlarini shunday daftaringizga tezda yozib olinglar. Albatta, Xudo xohlasa yaxshi bo'ladi. Demak, argumentative essay, opinion essayda mana shunaqa 4-ta essay turlari bor ekan va yana bitta essay turi bor ekanki, uni savolidan kelib chiqqan holda yo argumentative der ekanmiz, yo opinion der ekanmiz. Xo'sh, ikkinchi savol. Bularning umumiyligi bormi? Ya'ni ikkalasi ikki xil dunyo ekan, bittasida fikr so'rlari ekan, bittasida savol. Dilshod aka, bularning umumiyligi bormi? Albatta bor. Qanaqa umumiyligi bor, Dilshod aka deydigan bo'lsangiz, mana bunaqa umumiyligi bor, hurmatli o'quvchilar. Ya'ni ikkalasiga ham bitta mos keladigan, ikkalasining essay skeleti bir xil, hurmatli o'quvchilar. Bular introduction, body part, conclusion,
Interaction de paraphrasing, thesis statement, outline statement, body part da one idea paragraph var. Yok ki OIP deyimiz bunlar sana. Multiple idea paragraph var. Yok ki bunlar sana MIP deyimiz. Ve conclusion, restating, thesis or outline statement. Kuduşuna kadar sana var. Ve hürmetli okuçuyla bana şu iki test statement'ını ne makaladı? Deme umumiyleştirip berar ekken. Yani ilk kelasını hem bitti umumi özellikten örgünüşümüzde sebep olur ekken. Demek essay skeleton odette fark. Qilmas ekan yana bir marta aytib o'tyapman hurmatli o'quvchilar, appearance essay'mi, argumentative essay'mi umumiy skeleti bir xil bo'lar ekan. Allohga ming marta shukrlar bo'lsin. Demak, hurmatli o'quvchilar, hozir sizlarga bitta savol beraman va bu savolda javobi juda ham muhim. Siz bularni birma-bir o'rganishni xohlaysizmi? Essay turlari haqida gap ketmayapti. Essay skeletonda interactionda nima bo'lishi kerak? Body'da o'sha OIP, MIP deganda nima nazarda tutdim? Conclusion'da restating deganda nima nazarda tutdim? Bularni birma-bir o'rganishni xohlaysizmi? Ha deb yozib qo'ying, o'rganish xohlamaydiganlar, yo'q deb yozishingiz shart emas. Shunchaki darsdan chiqib keting, chunki sizga unchalik foyda bo'lmaydi. Nima uchun bu savolni berdingiz shunday? Baribir hamma ha deydi-ku deyishingiz mumkin. Haqiqatan ham ichingizda ishonch borligini ko'rmoqchiman, hurmatli o'quvchilar. Haqiqatan ham o'rganmoqchiman, haqiqatan ham yuksalmoqchiman degan o'quvchilar bilan men oxirigacha ishlayman. Natija ko'rsatish uchun kerak bo'lsa onlayn darslar o'taman. Ularni kuchaytiraman, rivojlantiraman, haftasiga 8 marotaba dars o'tib beraman. Albatta qo'ldan kelgancha. Demak, halar kelyapti, juda xursand qilyapsizlar, hurmatli o'quvchilar. Ana shunaqa tempni ishlab olish kerak bomba portlatishimiz uchun. Xo'p. Yozib bu uchun, hurmatli o'quvchilar, ha deganlar va darsda oxirigacha qolmoqchi bo'ling. Yozib oling deganimda, haqiqatan yozib olishga va'da berasizmi? Va'da beringlar, chunki va'daning shunaqangi tomki joyi borki, va'da berildimi bajarishi kerak. Bo'lmasa bu uchun ham javob berar ekanmiz. Yozib oling dedimmi mana shu narsani, demak yozib oling hurmatli o'quvchilar. Men bir varaq, ikki varaq keladigan narsalarni yozib oling deyman. Umumiy tushunchalarni yozib oling deyman. Keyinchalik shundan ko'rib chiqib, o'sha dars to'liq esingizga kelishi uchun. Va'da berasizmi? Da, va'da beraman, va'da beraman deb yozib qo'yinglar, men ko'rishim kerak hurmatli o'quvchilar. Davo qani ketdi. Yarim minut beraman, qani necha kishi yozar ekan va'da beraman deb. Juda yaxshi. Juda yaxshi hurmatli o'quvchilar, rahmat va'da berganlar uchun rahmat aytaman. Rahmat deb qolaman. Juda zo'r. Inshaalloh o'sha va'da berganlar uchun ham mos bo'lgan darslarni o'tkazamiz. Xo'sh. Yaxshi, yaxshi, ajoyib. Juda yaxshi. Xo'p. Demak, yozib olar ekansiz, va'da berdingiz, ketdik. Yana bitta imkoniyat, mana dahshatlar uchun yana bitta imkoniyat beraman hurmatli o'quvchilar. Mana shu writing task kitobini oldingi darsimizda sizlarga berishni aytgan edim va dars oxirigacha qolganlar uchun bergan edim shu kitobni. Esingizda bo'lsin, shundaymi? Yana bitta imkoniyat, o'tgan safar imkon bo'lmadi menga, endi nima qilsam bo'ladi? Qanday qilsam bo'ladi deydigan o'quvchilar uchun maxsus mana bugungi darsni ham oxirigacha qolsangiz, ushbu writing task kitobini olish imkoniyatiga ega bo'lasizlar. Ushbu writing task kitobini olish imkoniyatiga ega bo'lasizlar, hurmatli o'quvchilar. Ya'ni bu nima deydigan bo'lsangiz, bu 2023-2024 yillarda tushish ehtimolligi bo'lgan IELTS writing task 2 umumiy mavzulari, bu essay topiklari emas, education mavzusida mana bu bo'limlardan savollar tushadi. Crime mavzusining mana bu bo'limlaridan savollar tushadi deydigan joyi hisoblanadi mana shu narsa hurmatli o'quvchilar. Ha, bitta narsa, bitta meni yaxshi bilmaydiganlar, birinchi marta darsda qatnashayotgan o'quvchilarimiz bo'lishi mumkin. O'zimni tanishtiraman. Ismim Dilshod, familiyam Marupov. Hozirgi IELTS darajam 7.5, top IELTS darajam 8 bo'lgan, inshaalloh yaqinda yangilaymiz. Multi level darajam 72 va nima uchun o'quvchilar meni asosan hurmat qilishadi, nima uchun o'quvchilarga katta yordam tekkan deydigan bo'lsangiz, o'quvchilarning lug'atlarini yaxshilashga yordam berganman, chunki maxsus vocabulary boost kursimiz bor va super multi level kursimiz mavjud hurmatli o'quvchilar va aynan mana shu super multi level kursimiz 2 oylik kurs hisoblanadi va bu o'quvchilarga eng kamida
B2 sertifikatini olishga garantiya beradi. Juda ham ko'plab o'quvchilarni chiqarganmiz. Juda ham ko'plab o'quvchilarga yordam berganmiz. O'zlari xohlagan B2C1 sertifikatlarni olishga. Eng asosiysi bu yerda kafolat bo'ladi. Xudo xolasa, darsimiz oxirida men prezentatsiya qilib beraman. Super multilevel kursimiz qanaqa narsalardan tashkil topgan, IELTS intensive kursimiz nimalardan tashkil topganligini sizlarga batafsil tushuntirib beraman. Albatta, maqsadi kuchli yoshlar, darajasini yuqori qilmoqchi bo'lgan yoshlar bo'ladigan bo'lsa, sizlar bilan onlayn darslarimizda ko'rishamiz. IELTS intensive kursimiz odatda o'quvchilarga umumiy hisobda 7 va undan baland olishga yordam beradigan kurs hisoblanadi. Aynan mana shu kurslar orasida kurslar tufayli aynan onlayn darslar, ingliz tili bo'yicha dars, onlayn dars o'tadigan ustozlar orasida alohida hurmatimiz bor. Allohga shukrlar bo'lsin, bu ham Alloh nasib etgan narsa. Demak, hurmatli o'quvchilar, avvalo, demak, sizlar bilan nimani o'rganamiz? Introduction qismidan boshlaymiz. Boya aytdik, essay skeleton 3 qismdan iborat: introduction, body and conclusion. Bugungi dars aynan task 2 haqida oldin bilimga ega bo'lmagan o'quvchilar bo'ladigan bo'lsa, chotki bilimga ega bo'lish imkoniyati berilgan dars hisoblanadi. Yaxshilab aytib o'raylik. Introductionda odatda 3 qismni biz yozamiz. Introductionda odatda mana shu 3 qism bo'ladi. Bular paraphrasing the topic, ya'ni mavzuni paraphrase qilish, thesis statement, bu shaxsiy fikr deyiladi, bitta-bitta tushuntiraman har bittasi bo'yicha, va outline statement, mana shu 3 narsa bor introductionda. Keling paraphrasingdan ko'rib chiqamiz. Paraphrasing nima deydigan bo'lsangiz, keeping the same meaning by changing the grammatical structure and vocabulary of the sentence. Ya'ni paraphrasing nima deydigan bo'lsangiz, IELTS writing task 2 da beriladigan mavzuning ma'nosini saqlab qolgan holda, uning grammatikasi va lug'atlarini o'zgartirib chiqish, sinonimlar bilan yoki boshqacha uslublar o'zgartirib chiqish orqali mavzuni bir xil ma'nosini ushlab saqlab qolishni paraphrasing deydi. Demak, bizga mavzu berildimi? IELTS writing task 2 mavzusi berildimi? Birinchi qiladigan ishimiz paraphrasing bo'lar ekan, qaysi essay turi bo'lishidan qat'iy nazar. Undan keyin thesis statement. Mana shu yerga yaxshilab e'tibor berasizlar, hurmatli o'quvchilar. Thesis statementni nima deyapmiz? Personal view of the candidate on the question of the topic. Savolning mavzuning savolidan kelib chiqqan holatda esha imtihon topshirayotgan o'quvchining, acha essay yozayotgan o'quvchining shaxsiy fikri deb aytyapmiz. Avtomatik ko'plab o'quvchilarimiz hozir tushundilar mana bu yerda. Bu asosan emas. Faqatgina qaysi essay turlarimizga to'g'ri keladigan, albatta opinion essaylarimizga to'g'ri kelar ekan. Opinion bo'lmagan essaylarimizda, ya'ni argumentative essaylarda biz personal view of the candidate'ni bera olmaymiz, ya'ni fikr bera olmaymiz-ku, shundaymi? Chunki bizdan fikr emas, savol so'rayapti-ku argumentative essaylarda. Demak, hurmatli o'quvchilar, thesis statement'ni biz asosan opinion essaylarga nisbatan yozishimiz mumkin. Va undan keyin hurmatli o'quvchilar, outline statement bo'ladi. Outline statement nima degani deydigan bo'lsangiz, sentence that shows the organization of the essay. Essayni qanday tashkillashtirilganligini, essayda qanaqa gaplar bo'ladi, essayda umuman olganda qanaqa ketma-ketlikda yoziladi, shu narsani ko'rsatuvchi gap deb aytyapmiz. Mana shu joyida tonki joyi bor, thesis statement bilan outline statementni. Odatda outline statement alohida yozilmaydi. Bu narsani introductionni o'qigan odam tushunib olishi mumkin. Men bu narsani sizlarga sample bilan tushuntirib bera olaman. Ya'ni hozir 2 introduction samplelarni ko'rib chiqamiz. Bitta introductionni paraphrasingdan keyin yozilgan thesis va outline statementlardan kelib chiqqan holda anglashimiz mumkin bo'ladi. Outline statement, ya'ni outline statement imminni so'zma-so'z yoziladigan gap emas ekan. Ba'zi paytda yoziladi. Ba'zi paytda so'zma-so'z yozilmaydi. Keling, osonlashtiray sizga. Agarda essay fikr berilmaydigan turga xos bo'lsa, ya'ni argumentative bo'ladigan bo'lsa, unda outline statement berilmaydi. Uzr, unda ashyoni chalkashtirib qoldim. Keling, boshdan boshlab olay. Agarda essay fikr berilmaydigan turga ega bo'lgan bo'lsa, ya'ni agarda argumentative essay bo'ladigan bo'lsa, misol sifatida problem solution, cause effectga o'xshagan essaylar bo'ladigan bo'lsa, unda albatta outline statement yoziladi. Bu essayda qanaqa ketma-ketlikda siz ma'lumotlar ko'rishingiz mumkinligini
gap qilib yozadi. Agarda essay opinion bo'ladigan bo'lsa, ya'ni agree, disagree, discuss, outweigh shunga o'xshagan essay turlari bo'ladigan bo'lsa, unda hurmatli o'quvchilar, biz outline statementni introductiondan his qilib, logically anglab olishimiz mumkin bo'ladi. Chunki unda asosiy urg'u thesis statementga berilgan bo'ladi. Hozir sizlar bilan bitta opinion, bitta argumentative essay topic uchun maxsus yozilgan introductionlarni ko'rib chiqqan holda tushunib olishimiz mumkin bo'ladi. Nima thesis statement, nima outline statement. Birinchi mavzuga e'tibor beramiz. People today don't feel safe either at home or when they are out. Aytibdi, bugungi kunda insonlar uyda ham, ko'chada ham, tashqarida ham o'zlarini xavfsiz his qilishmaydi. What are the causes? Buning sabablari nima? What are the solutions? Bunga qanday yechimlar bera olamiz yoki qanday yechimlar bor deb aytibdi. Birinchi gapimiz, hurmatli o'quvchilar, demak, mana bu men belgilab oldim, sizlarga ko'rsatyapman shu narsani. Bu nima hisoblanar ekan? Yana takrorlaymiz, tez-tez, albatta. Bu paraphrasing ekan. Keling, o'qib chiqamiz. People currently feel unsafe. Don't feel safe, ne? Feel unsafe deb beryapti. Either when they stay at home or go out on the streets. Ya'ni qiyinmas, ko'p narsa emas, imina hamma narsa. Bu yerda grammatika o'zgarmayapti, o'zgina lug'aviy o'zgaryapti. Ya'ni paraphrasing degani boshidan oyog'igacha hamma so'zlarni, hamma strukturani o'zgartirib chiqish degani emas. Paraphrasing degani ozgina o'zgarsa ham, no, lekin bir xil ma'noni bersa yetarli degani, hurmatli o'quvchilar. Shu yerdan tushunib olishingiz mumkin 8lik essaydan olingan introduction. Ana endi hurmatli o'quvchilar, bu qanaqa essay ekan? Causes and solutions so'rayapti bizdan. Demak, bu yerda biz fikr bermaymiz. Demak, bu essayda thesis statement bo'lmaydi, ya'ni yozuvchining shaxsiy fikri bo'lmaydi. Bu essayda faqatgina bo'lishi mumkin ekan, albatta, tushunib oldingiz, outline statement bo'lishi mumkin ekan. Men hozir mana bu yerda belgilab ko'rsatganim, bular outline statement hisoblanadi, hurmatli o'quvchilar. Demak, outline statement bu nima edik? Outline statementni o'qib chiqib, essayni qanday kechish mumkinligini bilib olishingiz mumkin. This problem is caused by some factors, ya'ni bu muammoni bir nechta faktorlar keltirib chiqaradi, and it should be dealt with some effective solutions. Va buni bir nechta samarali yechimlar bilan yechish mumkin deyapti. Demak, tushunib olishimiz mumkinki, bu yerda bir nechta faktorlari bor ekan. Demak, birinchi bandi paragrafda bir nechta faktorlari, sabablari berilar ekan. Bitta emas, ikkita emas, bir nechta va bu uchun samarali yechimlar berar ekan. Tushunib olyapsizmi? Bu uchun mos keladigan samarali yechimlar berar ekan. Demak, essayning tuzilishi qanaqa bo'lar ekan? Avval bir nechta problemni, sababini aytar ekan, keyin esa bir nechta solution berar ekan, hurmatli o'quvchilar. Buni outline statement deymiz. I will give deb bunaqa yozmang yana. Ya'ni mana shunaqa shaklda yozilishi kerak. Hozirda siz bunaqa narsani birdan yozib yuboraman deb o'ylamang. Har bir essay turini tushunayotganingizda, mana problem solution, cause solution, har bir essay turini o'rganayotganingizda, o'shanga mos keladigan qanday yozishni o'rganib olaverasiz. Hozir sizning asosiy maqsadingiz essayning umumiy skeletini tushunib olish. Ko'plab o'quvchilar mana bu yerda shoshib qo'yadi. Demak, hurmat Dilshod aka, shuni qanday yozishimiz mumkin biz deydi. Men shunday aytaman, men senga problem solution essay'sini tushuntirayotganim yo'q. Men shunchaki essay'ni qanday tuzilganligini senga ko'rsatdim, xolos xolos. Va shundan kelib chiqqan holda sen o'rganib olishing mumkin. Keyinchalik problem solution essay'ni albatta alohida senga tushuntiraman. O'sha paytda o'rganib olishing mumkin deyman. Va sizda ham xuddi shu narsani aytaman, hurmatli o'quvchilar. Tushunyapsizlar, hurmatli o'quvchilar, tushunayotgan bo'lsangiz albatta ham like tugmasini bosib qo'yinglar, albatta chatda tushunyapman deb yozib qo'yinglar. Bu menga yana ham emotsiya beradi, yana ham motivatsiya beradi sizlarga zo'rroq, ko'proq, yaxshiroq tushuntirib berishim uchun. Keling, endi bitta agree disagree essayni introductionini sizlar bilan birgalikda ko'rib chiqsak. Mavzu: advertising discourages people from being different individuals by making us want to be and look like the same. Advertising discourages people from being different individuals by making us want to be and to look the same. Aytibdi, reklamalar bizni har xil bo'lishimizni
ya undamaydi. Yani bizni bir xil bo'lishimizga va bir xil o'xshash bo'lishimiz, tash tarafdan ham bir xil bo'lishimizga undaydi deb aytadi reklama bo'lganligi. Reklama qilganligi uchun ham bir xil narsadan foydalanadi va har xillik bo'lishiga bu zarar yetkazadi degan ma'noda gap aytmoqchi bu yerda. Va mavzuda to what extent do you agree or disagree? Shu fikrga qay darajada qo'shilasiz yoki qo'shilmaysiz deb aytayapti. Xo'p, keling. Birinchi navbatda nima bo'lyapti? Albatta, qanaqa essay turi bo'lishidan qat'iy nazar paraphrasing bo'ladi. An often debated topic is whether advertising has a major influence on the growing similarity of people's lifestyle in the modern world. Ma'noni bittaga bitta berib qo'yapti. Ya'ni qarang, hamma taraflama faqatgina sinonimlardan foydalangani yo'q, faqatgina grammatikani o'zgartirgani yo'q, ikkalasini ham shunaqangi o'zgartiryaptiki, ma'no qolyapti. Paraphrasingda zo'r bo'lgan 8li, 8.5ligacha esa yozadigan albatta ustozlar va o'quvchilarda xuddi mana shu element bor. Ular paraphrasingni imina so'zma-so'z sinonim qilish yoki grammatikasini aktivdan passivga o'tkazish bilangina emas, qo'shimcha aynan ma'no berish uchun har xil uslublardan foydalanish kuchi bor bo'ladi. Beta aytibdi. Advertising has a major influence on the growing similarity of people's lifestyle in the modern world. Zamonaviy dunyoda insonlarning hayot tarzining bir-biriga o'xshashligi uchun katta ta'siri bor reklamani deb aytibdi. Mavzuda ham xuddi shu narsani aytgan. Demak, paraphrasing bo'lgan. Endi qarang. Mabetta thesis statement bor, ya'ni shaxsiy fikrini beryapti. Personally, I agree with this opinion. Shaxsan men bu fikrga qo'shilaman deyapti. Thesis statement bormi? Bor. Candidate'ning shaxsiy fikri bormi? Bor. Va mana buni outline statement sifatida qabul qilib olishimiz mumkin, lekin bu bitta bir nechta so'z outline statement bo'la olmaydi. Umuman olganda mana bu gapning ichida ham thesis statement va ham outline statement bor deb qabul qilsak bo'ladi. Endi so'zma-so'z emas, mening jihatdan bor deb qabul qilsak bo'ladi albatta. Qattan kelib olyapmiz deydigan bo'lsak, for a number of reasons, demak, tushunib olyapmizki, bu essayda u nima uchun agree ekanligini bir nechta sabablar bilan ko'rsatib beradi. Tushunyapmizmi essayning konstruksiyasi qanaqa ekanligini? Da, tushunyapmiz. Demak, bo'ldi, outline statement mavjud degani bu. Hurmatli o'quvchilar, sizlarga qo'ldan kelgancha maksimal darajada tushuntirib berishga harakat qilyapman. Inshaalloh umid qilamanki, sizlar tushunib oldinglar. Xursandman bu narsada. Xo'p. Demak, hurmatli o'quvchilar, tushunib olgan bo'lsangiz, juda ham xursandman. Demak, mana shunaqa narsa va bitta narsani aytib o'tishim kerak. Endingi men sizlarga tushuntirmoqchi bo'lsam, keyingi tushuntiradigan qismlarim, body va conclusion qismlarini va problem solution essay turi bilan tushuntirib beraman. Ya'ni mana shu mavzu bilan dalcha ketamiz demoqchiman. Body parts. Hurmatli o'quvchilar, body qismiga keldik. Body qismida demak, bitta narsani hisobga olishingiz kerak. Avvalo keling, body qismini nima sizlarga konkret tushuntirib olishimdan oldin, siz introduction deb mana shu uchta narsani yozib oling. Introduction, paraphrasing, deb yozib, paraphrasing va bu narsaga definition shart emas. Thesis statement, yoniga personal view deb yozib qo'ying. Outline statement, organization of the essay deb yozib qo'ying. Hurmatli o'quvchilar, boya va'da berdingiz, daftaringizga yozaman deb yozib qo'ying. Yozib qo'ying. Men konkret xursand bo'laman, bundan faxrlanaman. Chunki mendan o'quvchilar o'rganyapti va to'g'ri narsani o'rganyapti. Bu albatta har bitta ustozga faxr bersa kerak. Yozib qo'ying. Demak, paraphrasing definition shart emas, buni hamma tushunadi. Thesis statementni yoniga personal view deb yozib qo'yasiz, outline statementni yoniga organization of the essay, ya'ni essayning tuzilishi deb yozib qo'yasiz. Tushunarli bo'ladi hammasi. Ana endi hurmatli o'quvchilar, ketdik. Body parts. Demak, men o'tgan safar one idea paragraph, multiple idea paragraph bor deb aytgandim. Hozir sizlarga men xuddi shu narsani tushuntirib beraman. Nomidan ham tushunib olsa bo'ladi, lekin keling detallni ichiga kiraylik. Hurmatli o'quvchilar, one idea paragraph tarjima qiladigan bo'lsak, bir ideali paragraf. Ya'ni bu shunaqa body paragrafga bu yerda bitta asosiy ideya tanlab olinadi. Shu detallar nima qilinadi? Albatta ochib beriladi. Odatda bu narsani
agree, disagree istiyorlar. Bu one idea paragrafı olsa biraz kamroq ishlatiladi. Multiple idea paragrafiga nisbatan. Asosan bu narsani biz agree, disagree istiyorlarda ko'rishimiz mumkin. Outweigh istiyorlarda ko'rishimiz mumkin. Va yana qaysi istiyorlar deydigan bo'lsak, problem solution, cause effectlari bu paragraflardan odatda foydalanilmaydi. Chunki ularda ko'proq solution, ko'proq problem berilishi kerak, ko'p narsa berilishi kerak. Asosan mana shu essay turlarida ishlatiladi, lekin bu degani shu essay turlarida ishlatilishi shart degani emas. Bu candidate'ning, ya'ni sizning tochka zreniyingizdan, ya'ni fikrlashingizdan, dunyo qarashingizdan va shu mavzuga qancha ideyangiz borligidan kelib chiqadi va har bir essay turni o'tayotganda xohlasa mana shu narsa bitta sizlarga o'rgatiladi. One idea paragraph nimaga kerak? Multiple idea paragraph nimaga kerak? Mana shu narsa batafsil o'rgatib beriladi sizlarga. Agri-segrida qachon one idea ishlatsa bo'ladi, qachon multiple idea ishlatsa bo'ladi, shu narsa tushuntirilishi kerak bo'ladi sizlarga. Inshaalloh keyingi darslarimizda ko'rishadigan bo'lsak, sizlarga tushuntirib beramiz. Agri-segri qanday yoziladi, boshqa essay turlari qanday yoziladi. Endi ketdik, hurmatli o'quvchilar. Demak, bitta qana ibora da. Birinchi navbatda main idea olinadi, ya'ni o'sha mavzuga tegishli, masalan, siz bir reason dedingiz, bitta sababni oldingiz va shu sababni explain qilib berasiz. Mana main ideani berdingiz, misol sifatida o'sha mavzuga tegishli va bitta explain qilib berasiz o'sha main ideangizni. Va shu main ideaga mos keladigan misol bilan yana ham ochib berishga harakat qilasiz. Va misol natijasida qanaqa natija kelib chiqishi mumkinligini ko'rsatib berasiz. Umuman olganda 4 ta gapdan tashkil topadi. 3 ta yoki 4 ta gapdan tashkil topadi-da, sizlarga nima qilib beradi? Albatta, mana shu narsani, ya'ni o'zingiz xohlagan fikrni ochib beradi. Lekin men bugun asosan mana bunga asosiy e'tiboringizni qaratmoqchiman. Bu nuqta xolasi har bitta essay turida tushunib olishingiz oson bo'ladi, lekin multiple idea paragrafini zo'r tushunmasangiz, keyingi essaylarda qiynalib qolishingiz mumkin. One idea paragrafini tushunish juda ham qiyin emas, hurmatli o'quvchilar. Buni har bitta essay turi ichiga kirganda tushunib olasizlar. Sizlar hozir birinchi navbatda body parts deb one idea paragraph deb yozib qo'yib, mana shu to'rtta narsani main idea, explanation, example, resultni yozib qo'yinglar, bizzatinglar daftaringizga. Men esa multiple idea paragraphni tushuntirishni boshlayman. Qaranglar, multiple nima degani? Ko'p, bir nechta degan. Demak, bu bir nechta ideali paragraph degan ma'noni berar ekan. Va odatda bu yerda topic sentence supporting idea 1 detailed information, supporting idea 2 detailed information, supporting idea 3 detailed information bo'lar ekan. Bundan tushunib oldikki, bu yerda bitta umumiy mavzu asosida 3 tagacha idea berar ekanmiz. Lekin bitta narsaga e'tibor bering, supporting idea 3 bilan detailed information 3 qizilga olingan, qolganlari boshqa rangda turibdi. Bu bejizga emas. Odatda chunki 8lik, 9lik, 7 pluslik esseylarga e'tibor beradigan bo'lsak, bitta bodyda juda ham ko'p, har 10 ta esseydan 9tasiga desak ham bo'ladi. Bitta bodyda multiple idea paragraf ishlatiladigan bo'lsa, 2 ta ideya umumiy universal uslubda 2 ta ideya bilan ochib beradi umumiy tushuncham. Keling, birma-bir sizlarga tushuntirib beray, bu nima degani. Topic sentence nima degani? Topic sentence bu, masalan, body paragrafga o'tdingiz, mana tepada boya problem solution essayda boya nima dedik? Bir nechta sabablari bor muammoning kelib chiqishini va bunga bir nechta yechimlar beramiz dedik. Demak, topic sentence'da siz qaysidir asosiy bitta ideya olmaysiz, ya'ni mana bu sabab deb aytmaysiz. Siz bu body paragrafda qanaqa ideya yozmoqchi ekanligingizni aytasiz. Misol sifatida birinchi gapda bu bodyda bu yerda bu yoki bu muammoning bir nechta sabablari bor degan gapni umumiy yozishingiz mumkin. There are several reasons of this problem deb yozib qo'yishingiz yetarli bo'ladi. Bu topic sentence, ya'ni buni ikkinchi nomi bor, o'quvchilarga tuchkasiga dirsillatib yetib borish uchun men signal sentence deyman. Ya'ni signal beruvchi gap. Tushunib oldinglar? Signal beruvchi gap. Ya'ni bu gapni o'qigan examiner bu body paragrafda qanaqa ideyalar o'qish mumkinligini bilib olishi kerak. Bu shunaqa gap. Tushunyapsizlar? Va keyin, masalan, sizlarga several problems yoki sizlarga several reasons of this problem deb yozdingiz misol sifatida. Ya'ni buni bu muammoning bir nechta sabablari bor dedingiz. Supporting idea 1. Xo'p, bir nechta sabablari bor dedingizmi? Endi birinchi sababni aytasiz va u narsani detail information bilan tushuntirib berasiz. Detail information yo explanation yoki example shaklida bo'ladi. Bu albatta
qaysi biri bilan esseyni tushuntirib berish osonroq bo'lsa, shu narsa bilan ochib berasiz. Ya'ni ideyani misol bilan ochib berish osonmi yoki nimandir tushuntirib berish bilan ochib berish osonmi ideyani? Shundan kelib chiqqan holda tanlaysiz. Va supporting idea to, ya'ni ikkinchi reason, ya'ni shu muammoni kelib chiqib keltirib chiqaradigan ikkinchi reason va buni ham detail information bilan ochib berishingiz kerak bo'ladi, hurmatli o'quvchilar. Diqqat qiling, yana ham aytyapman. Hurmatli o'quvchilar, yaxshilab diqqat qiling. Ba'zi bir holatlarda 3ta ideya va 3ta explanation berilishi mumkin, lekin bu juda ham kam. Xohlasa, keyingi holatlarda men 3talik ideyalarni ham ko'rsatib berishga albatta qo'ldan kelgancha harakat qilaman, lekin men har doim aytaman, va'da berilmaydi. Chunki va'da berib, bajarib qo'ymaslik, bajara olmaslikdan hadik sirash bor bo'ladi, hurmatli o'quvchilar. Keling, multiple ideani konkret tushunish uchun bitta sample ga e'tibor beraylik. Bu ham men shu narsani rasmini sizlarga tashlagandimmi? Ko'pchiliklar task to, problem solution essay, call solution essay deb yozdinglar. Zo'r. Keling, bitta narsani sizlar bilan ko'rib chiqaylik. Har xil ranglarga bo'lib chiqqanman. Buni sababi bor. Hozir bitta-bitta aytaman. Boyagi mavzu. People today don't feel safe either at home or when they are out. What are the causes? What are the solutions? Interaction yozilgandi bo'ya. Mana bu birinchi bari. Ya'ni bu muammoning kelib chiqishini bir nechta sabablari bor deb aytyapmiz. Shundaymi? Xuddi shunday, hurmatli o'quvchilar. Aytibdi. There are some reasons why people now have to face serious risks no matter where they are. Aytib mana. Topic sentence'dan nimani tushunib olishimiz mumkin? There are some reasons why people now have to face serious risks no matter where they are. Aytibdi, insonlar qayerga bo'lishdan qat'iy nazar, xavf ostida bo'lishining bir nechta sabablari bor deb aytibdi. Demak, bu gapni o'qigan ekzaminer, misol sifatida siz o'z betda ekzaminer pozitsiyasida bo'lsangiz, tushunib oldingiz bu badiydi, nimaga insonlar xavf ostida bo'lishi mumkinligini bir nechta sabablar bilan tushuntirib berar ekan. Firstly, klassik boshlanish. Firstly, birinchi ideya aytyapti, meni ko'p qilganman, bu supporting idea 1, hurmatli o'quvchilar. Firstly, due to climate change that is happening all around the world, people might face the danger of natural disasters even when they are at home. Aytyapti, iqlim o'zgarishi tufayli, dunyo bo'yicha sodir bo'layotgan iqlim o'zgarishi tufayli, tabiat hodisalar tufayli insonlar uyda bo'lsa ham xavf ostida bo'lishlari mumkin deb aytyapti. Buni ochib berish uchun misoldan foydalanyapti. Qani. For example, in Japan, earthquakes and tsunamis occur every year and many people have been killed during those events. Misol sifatida aytyapti, Yaponiyada yer qimirlashlari va tsunamilar har yili sodir bo'lib turadi va ushbu hodisalar tufayli juda ham ko'p insonlar o'ladi, uylarida bo'lsa ham demoqchi bo'ldi. Ochib beryapti birinchi ideyani. Secondly, when being out on the streets, individuals are usually exposed to different types of pollution, such as noise or air pollution. Ikkinchidan deb aytyapti, ko'chada bo'lganliklari tufayli insonlar har xil turdagi ifloslanish, zaharlanish xavf ostida bo'lishlari mumkin. Misol sifatida oladigan bo'lsak, bu yerda tovushdan zaharlanish yoki havodan zaharlanishlarni berishimiz mumkin misol sifatida deb aytyapti. Bu ikkinchi ideya, ya'ni supporting idea 2. This might negatively affect people's health and can even lead to fatal consequences. Aytyapti, bu insonlarni hayot tarziga juda ham salbiy ta'sir qilib, oqibat hattoki o'lim bilan olib boradigan oqibatlarga ham olib borishi mumkin deyapti. Explain qilib beryapti. Example berilmayapti bu yerda. Ya'ni hurmatli o'quvchilar, yo explanationda, ya'ni yo explain qilasiz, yo example berar ekansiz. Esdan chiqmasin mana shu narsa. Demak, hurmatli o'quvchilar, bu qashshi qiyin emas. Masalan, ko'pchilikka mumkin chotaqa juda ham ko'p narsa qiyin. Yo'q. Unchalik qiyin emas, mana komment yozib qoldiringlar hurmatli o'quvchilar. Qiyinmi? Yo'q-ku, qiyin emas, shunaymi? Qiyin emas deb yozinglar. Chunki realni qiyin emas bu narsa. Tushunyapsizlar? Realni qiyin emas, ya'ni iltimos qilyapman hurmatli o'quvchilar, aytyapman. Realni qiyin emas bu narsa. Biroz diqqat, e'tibor va siz rezultatga erishasiz. Faqat diqqatni yaxshilab berishingiz kerak, o'rganishingiz kerak. Qayta-qayta mana shu joylarni kerak bo'lsa ko'rishingiz kerak. Demak, topic sentence, shunaymi? Supporting idea 1. Detail sentence. Belgilab chiqyapman, hurmatli o'quvchilar. Supporting idea 2. Detail sentence.
xuddi shunaqa shaklda, hurmatli o'quvchilar. Demak, nima qilar ekanmiz? Albatta, essayda body paragrafni yozar ekanmiz. Qiyin shunaqa narsa. Qiyin so'zlardan foydalanmagan-ku, lekin essay 8lik. Nima deysizlar mana shu joyda, hurmatli o'quvchilar? Qiyin so'zlar nimadandir foydalanmagan, ochib berishga maksimum fokusni qaratgan, grammatik xatolar yo'q, lug'atlar collocationlar o'z o'rnida joyida qo'llangan. Demak, hurmatli o'quvchilar, ana shunaqa uslubdan foydalangan holda biz siz bilan body paragrafni yozar ekanmiz. Biz bu narsani MIP, multiple idea paragraph deymiz. Mana endi conclusion. Conclusionda odatda, hurmatli o'quvchilar, ikkita gap bo'lishi mumkin, lekin odatda deb qo'yibman. Conclusionda maksimum ikkita gap bo'lishi mumkin, lekin klassik va universal holatda bitta gap bo'ladi. Bu restating thesis and outline statement. Restating nima degani? Qayta aytish degan. Ya'ni essay turidan kelib chiqqan holda thesis va outline yoki thesis yoki outline statementni qayta aytib qo'yishingiz kerak. Albatta, hurmatli o'quvchilar, argumentative essaylarda thesis yo'q, shuning uchun ham outline statementni qaytadan restate, ya'ni qayta aytib qo'yasiz, ya'ni bu essayda shunaqa sabablar, bu muammoning shunaqa sabablari bor ekanligini va shunday qiyinchiliklari bor ekanligini ko'rdik degan gap bo'ladi. Bitta qisqa outline statementga, uzr, conclusioniga hech qachon alohida idea berilmaydi. Yana bitta gap qo'shish mumkin, odatda so'z yetmasa. Shuna bu gapni qo'yish mumkin. Bu personal recommendation, shaxsiy maslahatingizni berasiz. I recommend that insonlarni mamnun qilishni xohlayman degan gapni qo'yishingiz mumkin. Bu ikki xil holatda qo'shiladi, hurmatli o'quvchilar. Birinchi navbatda so'z yetishmasa, va ikkinchi navbatda esa opinion bo'lsa, va bu yerda sizni recommendationingiz haqiqatdan opshi narsani, ya'ni haqiqatdan sizni fikringizni yig'ib bitta qilib bera olsa, unda personal recommendation berasiz. Qolgan holatlarda recommendation umuman shart emas. Shu thesis yoki outline statementni restate qilib qo'ysangiz yetadi. Keling, boyagi mavzuda yozilgan, boyagi mavzu bordi-ku, insonlar qatta bo'lsa ham xafosida bo'ladigan mavzu uchun yozilgan conclusionni ko'rib chiqaylik. To'g'ridan to'g'ri ko'rishingiz mumkin, o'zi o'qib chiqib, men o'qib chiqib tarjima qilib beraman. Outline statementni birga bir paraphrase qilib qo'ygan, qarang. There are some reasons why people today usually don't have the feeling of safety either at home or when they are out. And some measures could be taken to solve this problem. Xulosa sifatida aytish mumkinki, bir nechta sabablar bor va shu sabablar tufayli insonlar o'zlarini uyda bo'lsa ham, ko'chada bo'lsa ham xavfsiz his qilishmaydi va ushbu muammoni hal qilish uchun bir nechta yo'llardan foydalanish mumkin. Tamom. Chunki Barida shu narsani tushuntirib berdi, introductionda shu narsani tushuntirib beraman deb aytdi. Bu essaydagi coherence va cohesionni top darajaga chiqib berishiga yordam beryapti, hurmatli o'quvchilar. Tushuntirib bera oldim deb o'ylayman. Demak, siz o'z betda yozib olishingiz kerak conclusion deb. Mana bu restating thesis and outline statement, giving personal recommendation deb yozib qo'yib, giving personal recommendationni yoniga rarely deb yozib qo'ying. Kamdan-kam degan tushunchani beradi va mana shu gap sizga tushuntirib berishi mumkin. Shtob asosiy idea restating, ya'ni thesis va outline statementni qayta aytib o'tish eng asosiy elementlardan biri degan narsani tushunchasini berishi mumkin. Qarang, hurmatli o'quvchilar, men to'g'ri sizlarga qat'iy chopki dirsillagan savol bermoqchiman. Oramizda albatta o'quvchilar bor, dekabrgacha, yangi yilgacha IELTS'dan minimal 6.5 yoki multi leveldan B2 darajani olib, ota-onasini yuzini yorib qo'ymoqchi va garantiya qilib qo'ymoqchi, shu sertifikatlarni 6.5 yoki B2ni garantiya qilib qo'ymoqchi bo'lgan o'quvchilar bor. Yoki hatto ingliz tilini boshlagan va hali ham kuchaytirib ketayotgan o'quvchilar bor. Barcha darajadagi o'quvchilar uchun onlayn kurslarimiz bor va sizlarni xohlasa kelayotgan seshanba kunidan ochilayotgan onlayn guruhlarimizga qo'shilib olishingizni tavsiya qilaman. Asosan men bitta narsani aytaman. Hozir muammolaringiz juda ham ko'p, lug'at yodlash boshqa, lekin u narsani faqatgina qattiq o'qish bilan yechib bo'lmaydi. U narsani to'g'ri tayyorlanib yetish kerak. Aynan mana shu to'g'ri tayyorlanib yetishni xohlayotgan bo'lsa, hurmatli o'quvchilar, sizlarga super multi level 2 oylik kursim, IELTS intensive 2 oylik kursim yoki elementarydan to general englishni topga chiqarib beradigan darajaga yordam beradigan oylik kurslarimizga qo'shilishingizni maslahat beraman. Super multi level kursimizga B1 darajadan olamiz va biz kafolat beramiz B2 sertifikatingizni olishingizga. Agarda barcha vazifalarni qilsangiz va darslarda qatnashib sertifikat ola olmasangiz, to'lovingizni to'liq qaytarib beramiz. Va 5.5 IELTS intensive kursimiz ham 2 oylik hisoblanadi. 5.5 darajadan eng kamida 6.5 olishingizga kafolat beramiz inshaalloh. Va aynan bizning onlayn kurslarimizning boshqa onlayn kurslardan
bitta va real aytishim kerak bo'lgan asosiy farqi bor. Bizning onlayn kurslarimiz, ya'ni Mr. Ninerning onlayn kurslari haftada 3 marotaba emas, haftada 8 marotaba dars o'tish orqali o'quvchilarni band qilamiz, ularni faqatgina maqsadiga erishlariga qo'ldan kelgancha maksimal harakat qilamiz. Darsning to'liq tartibi haqida gaplashadigan bo'lsak, super multilevel kursimizda 24 ta shaxsan men tomonimdan yozib olingan video darslar va qo'shimcha 24 ta kuchli mentorlarimiz tomonidan jonli darslar bo'ladi. Kurs davomida siz to'liq strategiyaga, ya'ni har 4 ta skill bo'yicha to'liq strategiyaga, practice, analysis va clear home tasklarni qabul qilib olishingiz mumkin. IELTS intensive kursimizda ham hurmatli o'quvchilar 24 ta video darslar shaxsan men tomonidan olingan va shu bilan birgalikda IELTS darajalari 7 plus bo'lgan mentorlarimiz tomonidan 24 ta jonli dars bo'ladi. Faqat amalda qo'llaniladigan strategiyalar, practice va analysislar clear home tasklardan tashkil topgan kurs hisoblanadi bu. Va har ikkala kursimiz uchun hurmatli o'quvchilar, Super IELTS speaking kursimiz shunchaki bonus shaklida beriladi. Va hurmatli o'quvchilar, kursning hozirgi narxlari, oktyabr oyidagi narxlari Super multilevel kursimiz 317 ming so'm, IELTS intensive kursimiz 417 ming so'm oyiga. Va agarda 2 oylik uchun birdan to'lov qiladigan bo'lsangiz, har bir oy uchun 10% dan chegirma beramiz. Va shu bilan bizga sizlarga miyangizni yorib yuboradigan mind blowing, ya'ni bitta bonusni taklif etaman. O'tgan darsimizda ham shu narsani sizlarga taklif etgandim. Siz bu safar bonusni majburan olmaysiz, ya'ni biz oldindan tayyorlangan bonus emas. Siz bonusni darajangizdan kelib chiqqan holda tanlab olasiz. Siz elementary kursimizda, Rocket Intermediate kursimizda, Pre-IELTS Exclusive kursimizda, Oki Multilevel, IELTS Intensive va boshqa kurslarimizda o'qiyotgan o'qishingiz mumkin. Qarorni siz qilasiz va biz English Vocabulary in Use kitoblarini 3 xil darajalari bor bilasizlar. Hozir 4 xil darajasi bor ekan. Elementary, Pre-Intermediate, Upper Intermediate va Advanced darajalari bor. Mana shu 4 ta darajadan o'z darajangiz mos qaysi birindir aytsangiz, menga Intermediate kerak, menga Pre-Intermediate kerak, menga Upper Intermediate kerak, men Advanced darajasi olmoqchiman desangiz, mana shu 4 ta kitobning xohlagan darajasidan bittasini sizga bonus sifatida audio tarjimalarini bepulga taqdim etamiz. Shunday o'ladigan bo'lsa, hurmatli o'quvchilar, mabettagi Super IELTS Speaking va mana bu tarjima kitoblarimizda audiolarni xuddi shuni oladigan bo'lsak, hurmatli o'quvchilar, shularning o'zi, yana aytayapman, shularning o'zi sizlarga o'zi kursni tekinga tushib olishingizga yordam beryapti. Qaror qabul qilishingiz sizdan, harakat qilib maksimal bilimni olishingizni so'rab qolaman, hurmatli o'quvchilar. Va boya dars boshida sizlarga va'da beruvdik, bugun sizlarga yana bir marta imkoniyat beraman. Hozir 5 daqiqa davomida, 5 daqiqa emas ekan, 2 daqiqa davomida writing task 2 linki qoldiriladi. Aynan ushbu linkdan kirib olib, siz writing task 2 uchun tayyorlangan mavzular 2023-2024 yilda qo'lga kiritish mumkin bo'lgan, yetkish mumkin bo'lgan writing task 2 general topicslarni, umumiy topiklarini nima qilib olishingiz mumkin? Albatta, skachat qilib olishingiz mumkin. Yana bitta imkoniyat, imkoniyatdan foydalanmaganlarga endi boshqa imkoniyat bera olmaymiz. Keyingi darslarimizda balkim shu kitobni qaytadan berishimiz mumkin bo'ladi. Qolganlarga omad yor bo'lsin deb qolamiz. Men ishonaman, darsimiz zo'r bo'ldi, top darajada dars bo'ldi. Chunki maksimal bu darslar uchun tayyorlashga va bilim berishga harakat qildim va inshaalloh keyingi darslarimizda sizlarga boshqa skilllar bo'yicha batafsil, konkret, aniq, tiniq darslarni, ma'lumotlarni berib davom etaman. Allohga ming marta shukrlar bo'lsin, hurmatli o'quvchilar, yana bir marta ko'rish nasib etsin deb qolaman. Ko'rishguncha va hurmatli o'quvchilar, bitta narsadan iltimos qilaman. Hech qachon bilim olishdan, rivojlanishdan, kuchayishdan to'xtamang. Chunki bugun siz to'xtasangiz, sizni raqibingiz sizdan o'zib ketadi. Barchaga omad yor bo'lsin, salomat bo'linglar. Eng yaxshi fikrlarim, takliflarim va albatta niyatlarim sizlar uchun. Hurmatli o'quvchilar, kurslarga yozilinglar, kayf qilasizlar, prosta mazza qilib dars o'tish mumkinligiga ishonchlaringiz komil bo'ladi va inshaalloh sizlar bilan belgilangan kunlargacha natija ko'rsatishga harakat qilamiz. Omad yor bo'lsin, salomat bo'linglar.